Ikkita Barsachiga qarshi bitta Realchi. Qani, Barsani muxlislari, kim yutadi deb o'ylaysizlar? Realmi yoki Barsa? Kommentariyaga izohingizni qoldirib, videoni oxirigacha ko'ring. Qani, bo'lmasam boshlaylik. Kim birinchi turyapti? Sizlarmi, sizlarmi? Kelinglar. Sizmi? Bo'ldi, turing, bosing. Barsa ворота siga Real gol uradida, choyini ichqizib yuboraman. Sizlar realchilar bilan hazillashyapsiz shekilli. Men bo'lmasam. Su! Yedilaringmi? Bitta gol bo'lsa ham chiqdimmi? Endi men turamanmi? Qani, bo'lmasam ketdi. Bitta gol urib faxrlanmen. Bu videoni barsachilar o'zi biladi, aktivni kuchaytiringlar. Real Madrid мусор. Qarab turinglar. Bitta gol urib qo'yibsizlar endi. Faxrlanadigan joyi yo'q, hali keyingi o'yinlar bor. Ha, ko'zingga o'ylam yo'q, mo'soslarga beparosat. Hala Madrid, мусор Madrid. Ukatoy, sizlarga hali jichcha bor, tayyorgarlik ko'rib kelinglar. Hali 40 ta gol yeysizlar. Sizlarga bor. Ko'zingga o'ylam yo'q, mo'soslarga beparosat, Barsa yalangoyoq. Chotinglar gullab ketibdi, chotinglarni yopishsa o'rganib olinglar avval. Kar kar qilguncha barsachilar. Men bular choti gul desam, oyog'i ham qiyshiq ekan-u. Então vem com a xereca, então vem com a xereca.